Assalomu alaykum, akalar. Hop. Terako шпаклёвка si bo'yicha отзыв keyinroq aytaman, to'liq шкурка dan degandim. Так. Mana. Без воздушка da sepilgan. Без подлосев ishlanmagan. Projektor bilan ishlaganmiz. Shu projektor bilan. Holatni ko'rib turibsizlar o'zinglar. Ozgina шкурка qilib ko'rdim. Четкий. Так, аппарат Мирка. Эксцентрик. Шлиф круг. ДЛТ. Alyumin oksidli anaqasi. Keramika emas. Yaxshi. Zo'r ekan, menga yoqdi Terako. Endi bu yog'iga полный пирог Terakodan ishlatamiz. Inshaalloh.